Viloyat hokimligining fuqarolar murojaatlari bilan ishlash tizimiga o'zgartirishlar kiritildi. Oxirgi 2 oy davomida bu yo'nalishda 3 nafar yangi xodim ishga olindi. Ularning vazifalari viloyat hokimining Telegram messenjeri ishonch telefoni orqali va yozma ravishda murojaat qilgan har bir murojaatchiga qo'ng'iroq qilib, ularning murojaatlari bajarilgan yoki bajarilmaganligiga aniqlik kiritib, ijro intizomini qo'llash muddatlari buzilganligi faktlarini qayd etib borishadi. Ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunga qadar viloyatda kelib tushgan murojaatlar soni 125330 tani tashkil etib, shundan 121 mingdan ortig'i ijro etilib, 4252 ta ijro bosqichida turibdi. 841 ta murojaat bo'yicha kechikishlar kuzatilmoqda. Viloyat hokimining viloyat, shahar va tuman sektor boshqarmalar va tashkilotlar rahbarlari ishtirokidagi yig'ilishi ijro intizomi muddatlari buzilganligi masalasiga bag'ishlandi. Viloyat rahbari murojaatlar bo'yicha olib borilayotgan ishlar ko'ngildagidek emasligi uchun mas'ullarni tanqid qildi. Bu 15 kun oldin borgan ariza bo'lsa. Kundalik qani shu bilan shug'ullanish tizimini yaratyapman. Kunda tushdimi, kundalikni yechib boraversang, masala qolmaydi-ku. Aholi muammolarini hal etish borasida mas'ullarga muayyan vaqtlar berildi. Ana shu belgilangan muddatda fuqarolarning murojaatlari hal etilishi zarur. Erkinjon Turdimov muloqot ishtirokchilariga fuqarolarning murojaatlarida ko'rsatilgan masalalarni o'rganishga jiddiy e'tibor qaratish, ularni rasmiy ravishda ko'rib chiqish kerakligi. Agar bu ishlar amalga oshirilmasa, bu degani ijro intizomi buzildi degani, dedi viloyat hokimi.